Galang o'ynashni bilmaydi. Bo'ytamirsan ko'zimni qishaman. Qanaqa sheriksan? Sandan yaxshi o'ynayapman. Kes o'ynaysan, birga bir o'ynaysan, o'yin tikalasanmi? Kim o'ynaymiz? Qo'y, yutqizasan. Tezsport, tezsport o'ynaysanmi? Дух ing yetmaydi. Rahmat aka. Va mehriboncha. Bunga pul berman, bu мошенник bu. Ha, unaqa bo'lsa kerak, e? Tezsport o'ynaysanmi? Uyingdan o'ynaysanmi? Sport o'ynaysan, bu nogiron emas bu. Yo'q, e? Yo'q, tezsport mana ishonmaysizlar. Tezsport. Men bu rostdan ekan bu. Yani akani qara, figurani yomon chiqasizmi? Ukoldan chiqargan ichi ximikat shunday. Ukol emas u, jinni bo'lma. Sport o'ynaysanmi? Ukoldan chiqargan. Uyingda o'ynaysanmi? Sport o'yn. Ichi po'k buni. Po'k buni ichi mana ishonmasang qara, po'k. Hamma joyi po'k. Что-то не то? Что-то кто? Ukol emasmikan? O'ziniki ekan. Aka bu qo'lmi bu kuvaldami? Mana bolam, mana shu qizda mana qara. Qara oydakkina. Yo'q, men bu qizga uylanmayman. Voy, nega? A bu 3 ta 4 tasi bilan yurgan o'zi ko'zim Voy bilan ko'rgan. yurmagan, yurmagan. Sport o'ynaysiz, mana shu tillajda o'ynaysizmi? Voy, o'ynayman, sport o'ynaysizmi? O'ynaysizmi? O'ynayman. Давай, o'ynaysiz. Tan oling yurgan kishisiz, ayting мужик boy. Remontadami? Va mana shu sifat kuchingiz zo'r chiqyapti, ha? Trendda bu o'zi. Shu Dubayda chiqyapti, ha? Yo'q, o'zimiz Toshkentda blogerlar reklama qilyapti-ku. Tez sport o'ynaysanmi? Dubayda chiqyapti. Mashinangdan o'ynaysanmi, мужик? Sport o'ynama, zavod. Давай o'yna, мужик bu. Qo'y, sportlashma. Ke sen o'ynaysanmi, uyingda o'ynaysanmi? Sen aralashma, tushundingmi? Qaysi biring дух ing yetadi? O'ynaysanmi sport? Bobur yaxshimisan? Ya, assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Yuribsanmi? Sporlashib. Yo'q, Menga qara. Mana sporlashishlaring bor-u, bir kun boshingni yeydi. To'g'ri aytasiz aka. Qaytib sport o'ynaganim bo'lsin. Sen aytaverasan ham, qaytaverasan ham. Sport o'ynaysizmi, qaytib o'ynamayman? Sport o'ynaysizmi? Uyingizda o'ynaysizmi? Yo, мужик misiz? Qo'y!